Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, qadamlaringizga hasanat xushyapsizlar. Biz hamkasbimiz shunday bir muqaddas büyük kasb egasi bo'lgan ustozlar oldida bizga gapirish sharaf. Alloh siylasin. Bugun inshaalloh biz sizlar bilan notiqlik san'ati haqidagi og'iz suhbatlashgan bo'lamiz. Biror narsani o'rgatishga davom qilmaymiz. Ustozlarimizdan o'rgangan eng yaxshi narsalarimizni ulashamiz. Lirik kirish qilmoqchiman. Ya'ni hozirgi kirishim notiqlik san'ati haqida bo'lmaydi. Bu siz haqingizda bo'ladi. Ovozim yaxshi eshitilyapti-ya? Eshitilyapti. Tasavvur qiling, 85 ming dollar puliz bor. 85 ming dollar. Har kuni olib bir quchoqlab silab qo'yasiz-da, yuribsiz va bir odam sizdan 100 dollarni 5 minutga berib turing deb so'radi. Berdingiz, shuni olib yuribsiz tasha, ko'zingiz oldida. O'zingiz qanday his qilasiz? Yo, mayli. 100 dollarni chekiga qo'yamiz, boyagi odam chekiga qo'yamiz. Sizda qolgan 84.900 dollarga qanday munosabatda bo'lasiz? Ya'ni o'sha 100 dollarga achchiq qilib qolganini yirtib tashlaysizmi yoki yo'qmi? Yo, o'sha odamga qarab otasizmi? Mana shu haqida gapirmoqchiman bugun. Kirishimni, ya'ni insonga har kuni 86.400 soniya vaqt beriladi bir sutkada. Agar mabodo biror bir kun sizni asabingiz o'ynab, kimdir 100 soniyangizdir, ehtimol 200 soniyangizdir havoga uchirsa, jahlingiz chiqarsa, kayfiyatingizga ta'sir qilsa, unga jahl qilib butun kuningizni suvga oqizib yubormang demoqchiman. Hazrati Rumiyda bir zo'r gaplari bor. Agar sen suv ichayotgan paytingda qadaq sinsa, qadaq singaniga achchiqib butun umr suv ichmay qo'ymaysan-ku. Boshqa qadaq olgin. Ya'ni sizni asabingiz o'ynagan bitta odam bo'lsa, undan boshqa 7.9 milliard odam bor bu dunyoda. Hamma unaqa degani emas.